Hammaga assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar, sizlar? Bugungi mavzuyimizda donat qilish bot haqida gaplashamiz. Hozir sizlarga bu botni ko'rsatib boraman. Donat qilish bot bu, mana yozasizlar Telegramga donat qilish bot deb, mana shu bot chiqadi. Shu botni ustiga ezasizlar. Mana hozir internetim ishlamayotgani uchun mana shunaqa joy chiqadi. Shu original bo'ladi. Shunaqa rasm chiqadi. Shu boshqa botlarga aylanib qolmaydi. Start tugmasini bosasizlar. Keyin mana start tugmasini bosganinglardan keyin tugmalar chiqadi. Tugmalardan o'yinlar markazini eslasizlar. Free Fire, PUBG bor. Yana keyingi o'yinlar ham qo'shiladi. Hozir bu texnik jarayonda. Hozir IDingizni tashlang deydi. Hozir 15 ming to'ldirganman. To'ldirish videosini keyingi videoda qo'yib boraman. Keyin hisobingiz 15 minut natijani kuting deydi. Mana natijani kutganimizdan buyurtma bajarildi deydi. Mana xaridingiz uchun rahmat deydi.